Bir marta sizlar bilan ko'rishib turganimdan xursandman. Mana ikkinchi qismi, do'stlar, haligi. Mana shu ikkinchi qismi ochiladigan qildik. Endi mana shu yerdan eshik qilamiz. И так, mana bu yerga haligi qilamiz. Mana shu qilamiz. Va eshik olamiz, do'stlar. Mana shunday eshik qo'shadi. Ozguncha bo'lsa ham zamonaviy bo'lib turadi. Va do'stlar, Okay deymizda. Va mana shu yoniga borib, mana shu yoniga haligi qilamiz, unitaz. Ya'ni bani, keyin unitaz bo'ladi. Ana shunday qilamiz. Не то tushunmaysizlar, do'stlar. Просто так mana shunday qilamiz. Mana teng qildik. Mana, do'stlar. Like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Va mana shunday qilib devorlarni harakat qilib chiqamiz, do'stlar. Uchamiz hadi. Va do'stlar, mana tugatib bo'ldim. Endi так manga hali kerak, do'stlar, serak. Serak mana shu bor, mana shu olamiz. Так. Shunday qo'yamiz, do'stlar. И o'tirib qo'yamiz, mazza qilib do'stlar. Xo'sh, ish qilib do'stlar, короче, haligi 13-qishloqni quraman, do'stlar. Agar boru mana shuni hamma qismini chiqarsam, what the fuck? Chiqaraman 13-qishloqni, do'stlar. YouTube'ga kirib ko'rdim, do'stlar. Короче, yozdim. 13-qishloqni oson yo'li bilan qurish deb yozdim, do'stlar. Chiqmadi. Hech nima chiqmadi. Просто 13-qishloqni yaratish, 13-qishloqni mod bilan yaratish, ana shunday narsalar chiqdi. Biza и так uni quramiz, do'stlar. Biz yaratib hali qilmaymiz, quramiz, do'stlar. Like bosib obuna bo'lib qo'yamiz, do'stlar. Короче, bir кухня bo'lsa, и так mana shuni qo'yamiz. И так bu yerni hali qilib chiqamiz. Bu yerni ham hali qilib chiqish asab, bitta asab qo'shildi. What the fuck? Qilamiz. Hop. Mana do'stlar, narsani qilaman. Voy. Hop. Voy. Mana shunday qilamiz, и так shunday qilamiz. Shunday, what the fuck, nimaga kirib ketdi, блин. Ye, uzr, do'st. Uzr, do'stlar, bir nimalar bosilib ketdi, shunga haligi bo'ldi. Kattaga uzr so'rab qolaman, do'stlar. Qarang, mana shularni qo'yib olsam bo'ldi, obunachilar. Ha, do'stlar. Haligi necha blokligini aytmabman, mana bu yerni YouTube'ni, YouTube deyapman. Videoni stopga qo'yib uzatish ko'rib olishlar mumkin, do'stlar. Qarang, endi bizga hali kerak. Mana shu oppoq bo'lib kerak, do'stlar. Va buni haligi zang, haligi zina qilib qo'yamiz. Va bizga mana bu kerak. Shu yerdan tualetimizni yaratib olamiz, obunachilar. Shu yerdan tualet yaratiladi. Короче, mana. И 3ta blok. Mana shuni 3ta. Shunday qilamiz, do'stlar. Agar do'stlar mana bunday kirsanglar, kallari sig'may qoladi deb o'ylaysizlar. Aytishlaringiz mumkin. Haligi boshimizga Sig'may qoladi-yu desanglar, do'stlar, mana hozir video davomida ko'rib borasizlar, do'stlar. Va mana shu ikkita chetiga harakat qilamiz. What the fuck, botga qo'yilib ketdi. Sindiramiz. What the? Boshqa blokni qo'yib yuboribman. Endi, do'stlar, mana shu blokni haligi oppoq olamiz, mana qo'yamiz endi mana shunday. Endi bizaga haligi kerak, suv kerak, pakirmi, nima deydi, ana shunday. Mana, do'stlar, katta bo'ldi. Mana, lekin так нормальный, lekin, do'stlar, bizaga hali kerak mana shu. Do'stlar, mana shunday qilib qo'yib qo'yamiz. Okey, mana tushirib o'tiraverishda kalla sig'adi полный только. Endi shu yerga unitazimizni yaratamiz, obunachilar. Mana shunday qilib haligiga bo'lib turadi va bu yerga qo'yamiz. Bu yerga qo'yamiz. O'tiradi, do'stlar. Mana shunday qilamiz. И так. Hali mana o'tiramiz o'da. Deb o'tiramiz. Turamiz, do'stlar. Shunday turamiz, shunday. Shunday turamiz. Yomg'ir kerak. Endi ikkinchi yo'lni mana shu yerdan qilaman. To'g'ri bo'libdi. Bu yerdan endi biz nima qilamiz desanglar, do'stlar, bu haligi televizorxona bo'ladi. И hozir ko'rasiz. Mana shu bilan teng qilamiz. O'tib ketdimi? Так. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ho'p, do'stlar, qarangchi. Mana shunday qilib chiqaveraman hamma yoqni. Shunday qilib. Mana tepasini ham bilib oldim, do'stlar. И так, to'xtanglar, do'stlar. Sizlar menga aytishlaringiz mumkin, do'stlar. Haligidek bu uy qurilishini birinchi qismida nimaga qishloqda olib turib и uy o'tishga haligi qildingiz desanglar, do'stlar. Men o'yladimki, haligi sizlar, masalan, haligi qilsam, sizlarni zeriktirib qo'ymay dedimda, lekin keyin mana shunday haligini qildim, do'stlar. Короче, layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar, bizlarni xursand qilib, поддержка qilinglar, do'stlar. Yozgacha orzuyimizga tusharsin, do'stlar. Farqi yo'q, 1000 ta bo'lamizmi, 50 ta, 100 ta bo'lamizmi? Farqi yo'q, do'stlar, ish qilib xursand qilinglar, obunachilar. Videoni, masalan, bitta videomni ko'rasizlarmi? Kanalga o'tib yana ko'pchilik videomni ko'ringlar, do'stlar. Juda qiziqarli bo'ladi. Endi, do'stlar, video olishni to'xtatib qo'ymayman. Har kun 4-5 ta video olaman, xudo xohlasa, do'stlar. Muammo ishlarim chiqib qolmasa, do'stlar, olaveraman. Sizlar ham подписка qilaveringlar, do'stlar. Mana shuni qo'yib qo'yamiz. Bitta muammo edi, endi uchta muammo bo'ldi. Mana bitta qo'yamiz. Так, do'stlar. И qorong'iroq qilsam, mana shu cho'plarga qo'yib chiqaman, do'stlar. Ay, так, mana do'stlar, нормально. Okey. What the fuck, yana mana shuni. Mana shunday qilamiz. И, do'stlar, mana bunday qilamiz. И mana, do'stlar. Mana shunday mana shunday qilamiz. И ikkita blok kesib, mana bunday qilamiz. И bu yerga haligi olamiz. Olamiz dedik. Hop, hop qilsanglar, to'g'ri chiqdi, do'stlar. Mana shunday qilsak, do'stlar. Так, rasm olamiz.